Sombor urdu degen xavfti. Mana shunday ahvolda mana. 14 yanvardan 15 yanvarga o'tar kechasi Sirdaryo tumanlari va qisman Jizzax viloyatida Tojikistondagi suv ombori to'g'oni buzilib ketgani, suv O'zbekiston tomon shiddat bilan kelayotgani haqida vahimali xabar tarqalgan. Odamlar avvaliga Tojikistonda joylashgan Sarez ko'li toshib ketgani, keyinroq qo'shni mamlakat hududidagi Qayroqqum suv ombori o'pirilib ketgani to'g'risidagi xabarni bir-birlariga tarqata boshlaganlar. Hozirda YouTube'dan o'chirib tashlangan videoda mahalliy blogger odamlarni zudlik bilan eng zarur buyumlar, hujjatlar va qimmatliklarni olib qochishga chaqiradi. Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videolarda esa toshqin vahimasi Sirdaryo viloyatining ayrim hududlarida odamlarni jiddiy sarosimaga tushirib qo'ygani haqida aytiladi. Mana shunday ahvolda mana. Tombor urdi degan qaysi gap tarqatgan? Mana shu ahvol mana. Bu Navbahor qishloq fuqarolaridan bu. Mana shu ahvol. Mana shuncha xalq chiqib ketgan. Deyarli 90% xalq ko'chaga chiqib ketgan. Mashinalarda. Yana shu ahvol. Vahima darajasi shunchalik yuqori bo'lganki, rasmiylarning ma'lumotlariga ko'ra, Sardoba va Mirzobod tumanlarida yuzlab odamlar o'z yashash joylarini tashlab chiqishga oshiqqanlar. Buning ortidan yarim tunda Favqulodda vaziyatlar vazirligi Tojikistondagi Qayroqqum suv ombori bus-butun ekani, uning buzilib ketgani haqidagi xabar yolg'on ekanini bildirib, aholini mishmishlarga ishonmaslikka chaqirgan. Hatto Sirdaryo viloyati hokimi G'ofurjon Mirzayev yolg'on xabar tarqalgan hududlarga borib, odamlarni tinchlantirishga harakat qilgan. Sirdaryo viloyati hokimligi vakili BBC'ga soxta xabar tarqalgan hududlar haqida quyidagilarni ma'lum qildi. Vahimani ko'lami, ya'ni bu o'sha Sardoba tumanidan chiqqan bu narsa, vahima chiqish boshlagan o'sha talofat ko'rgan hududda, birinchi navbatda talofat ko'rgan Do'stli Sardoba tumani Do'stli mahallasidan bu narsa chiqqan va uni yon atrofi, ya'ni Oqoltin, Mirzobod, ya'ni suv toshqinidan avval Sardoba toshqinidan talofat ko'rgan hududlar asosan o'sha atrofida bo'lgan. Bu taxminan hozir bizda sifra bor, 300 ga yaqin odam ko'chaga chiqqan, ya'ni o'sha boshqa hududga, uyidan chiqib boshqa hududga o'tish maqsadida, ketish maqsadida. Viloyat ichki ishlar organlarining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, yolg'on xabarni Sardoba tumani yashovchisi mast holda, hech qanday maqsadsiz tarqatib yuborgan. Biroq viloyat hokimligi vakili hozirda ushbu ma'lumot aniqlashtirilayotgani, tez orada bu haqda batafsil xabar berilishini aytdi. Qayroqqum suv omborining buzilib ketgani borasidagi mishmishlar hatto Jizzaxning janubida joylashgan Zomin tumani ahlini ham qo'rquvga solib qo'ygan. Tuman yashovchisi BBC'ga 14 yanvardan 15 yanvarga o'tar kechasi bo'lgan voqealarni shunday tasvirlaydi. Ha, kechqurun YouTube'ga kirdim, mana e'lon qilib qoldi shu Tojikiston suv ombori buzildi. E'lon qilib qoldi. Keyin men akamga telefon qildim. Aka shunaqa gap ekan, u ham ko'rdi. Keyin bir sinfdoshim telefon qilib qoldi menga shunaqa. U menimcha dedim, hali dedim, anomas dedim. Minota aniqlik kiritilmagan ov dedim. Keyin mehmonxonaga telefon qildim. U mehmonxonadagilar yo tinch dedi. Qanday dedi? Rasmiy ma'lumot yo'q dedi hali. Ushbu suhbatdosh zominda odamlar ko'chaga chiqmagani, lekin uning shaxsan o'zi qo'rquvdan tongga qadar mijja qoqmagani haqida gapiradi. Men 100% ishondim. O'sha akam ishongan, qo'rqmaydi. Misol uchun Sardoba yaqin kecha ko'rdik Sardobani. Nimalar bo'ldi? Ha, endi qo'rquv bo'lgandir. Misol uchun Sardoba yaqin kecha Sardobani ko'zimizdan ko'rdik. Misol uchun agar Sardoba ko'rmaganingizda ham huquq bo'lmasdi balki. Misol uchun o'zim ertalab soat 4gacha uxlaganim yo'q. 4gacha uxlagan, faqat shu internet tutib o'tirdim, shu qarab o'tirdim, tashqariga chiqib o'tirdim, tashqari oynani ochib qarab o'tirdimda. Suhbatdoshning so'zlaridan ma'lum bo'lmoqdaki, Sardoba fojiasi hali odamlarning xotirasidan uzun bo'lsa-da arimagan. O'tgan yil oxirida O'zbekistonda yolg'on axborot tarqatganlik uchun javobgarlik belgilangan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan yangi qo'shimcha bilan endilikda tarqatilgan yolg'on axborot jamoat tartibi yoki xavfsizligiga tahdid solsa, uni tarqatgan shaxs bazaviy hisoblash miqdorining 100 barobari yoki 22 million so'mdan ziyodroq jarimaga tortilishi mumkin.